Ya. Ya, boshliq. Assalomu alaykum, boshliq. Keling, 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 keling. O'tiring, o'tiring. Ah, yangi mashinalar qulluq bo'lsin, boshliq. 12 yil bo'ldi olganimga. Baribir yangi deb turibdi-da, boshliq. E, boshliq, okey. Farzandimga sizni ismingizni qo'ydim. Qiz edik farzanding. Hurmat qilaman-da baribir. Ovqatga qarab kelay. Qani, qani. Men hozir shunday gaplashib kelay. Alo. E, uzoq gaplashadi u kishi, давай o'zimiz olamiz, qani. Sen nima yemayapsan? Endi bizani uyda katta odam boshlab beradi. Ishxona ham mani ikkinchi uyim. Shunga boshlab bersangiz, keyin Men o'zim o'rinbosar qidirayotgandim. Topdim o'rinbosarni. Paxtani har doim emas, keragi joyda qo'ya bilish kerak.